أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم محترم برادرلر. بغن سيزلردن يتبارنجزجا دعا وزكر تفايل بركة لاش جايز لك حق دا حوالا قلمس. Halol rizq topish islomda aytilgan to'g'ri yo'l bilan bo'lishi va har qanday nojoiz yo'l bilan bo'lmasligi lozim. Shuning uchun halol rizq topish Allohning mahbubi hisoblanadi. Payg'ambarimiz islomda rohiblik yo'q deganlar. Ya'ni so'zning ma'nosi shuki, bizning islom dinimiz rohiblar kabi tarku dunyo va hammadan ajralib faqat ibodat qilishga targ'ib qilinmaydi. Hadisda zikr qilinishicha mol jamg'arishning ham fazilati bor. Bu borada Sa'ad ibn Abu Waqqos radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha payg'ambarimiz alayhi salatu vassalom merosxo'rlaringni boy holda qoldirishing, ularni odamlarga boqimanda kambahal holda qoldirishingdan yaxshiroqdir deb marhamat qilganlar. Sahih Buxoriyda rivoyat qilingan. Masalan, Ibn Umar radhiyallohu anhudan kelgan hadislardan birida bir kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldilariga kelib, "Ya Rasululloh, bu dunyo mendan yuz o'girdi, borgan sari mendan uzoqlashmoqda" dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytdilar, "Siz farishtalar duosini va Alloh taoloning barcha mahluqotlarining tasbihlarini bilasizmi? Ular shu zikr orqali meros oladilar. Tongda 100 marotaba ushbu zikrni o'qing va butun dunyo tavozi bilan keladi sizga. Zikr budur: Subhanalloh va bihamdihi, subhanallohul azim, astag'firulloh." Shundan so'ng bir oz vaqt o'tgach, u kishi qaytib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga keldi va "Ya Rasululloh, bu dunyo men tomon o'girildiki, uni qayerga qo'yishni bilmay qoldim." Bu kishi molni nazarda tutdi. Boshqa bir rivoyatda Abu Dovuddan keltirilgan hadisda bu duoni payg'ambarimiz tavsiya qilgan ekanlar. Duo budur: Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani, a'udhu bika minal ajzi wal kasali, a'udhu bika minal jubni wal bukhli, a'udhu bika min ghalabatid dayni wa qahrir rijal. Aziz birodarlar, duo qabul bo'lishi uchun albatta birinchi bo'lib Allohga taqvo, ya'ni buyruqlarini bajarib, qaytariqlardan qaytib, rizqni haloldan izlashdir. Hoja Bahouddin hazratlari Naqshbandiy aytganlariday, "Dil bayoru dasbakor", ya'ni qo'ling mehnatdayu, diling Allohda bo'lsin. Vallohu a'lam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.